Assalomu alaykum do'stlar. Cobalt, Labo, Damas mashinalariga shartnoma berish boshlanibdi. Ya'ni bugun 2023 yil 25-dekabr. Hozir soatimiz 19:46. 25-dekabr 19:46. Hozir men bu videoni sizlarga tayyorlashga harakat qilyapman. Shartnoma olish uchun Google Chrome'ga kiramiz kompyuterda. Google Chrome va savdo us sanoat savdo deb yozdik. Mana savdo us avto sanoat debdi. Shunga bosamiz. Chiqyapti. Mana shunga bosamiz. Savdo us avto sanoat usga kiramiz va birinchida chiqib turibdi. Shunga kiramiz. Mana bu yerdan o'zbek tilini tanlaymiz. Mavjud avtomobil deyapti. Mana bu yerda dilerlar, mana bu avtomobillar. Bizlar hozirda mavjud avtomobillarga kiramiz. Mana bu yerda mavjud avtomobillar turibdi. Mana Cobalt avtomashinasi, Damas avtomashinasi. Narxlar bilan turibdi. Narxlarini ko'rishingiz mumkin. Har bittasini ustiga bosib, misol Cobaltni ustiga sotib olish tugmasiga bosamiz. Sotib olishdan oldin biz ro'yxatdan o'tishimiz kerak. Kirish degan joyga bosamiz. Mana bu yerda o'ng tomonda burchakda kirishga bosamiz. Mana bu kodni bu yerga yozishimizga to'g'ri keladi. Bu kod hammada har xil chiqadi. Bizga shunday berildi, shuni yozamiz va mana bu tugmaga bosamiz. Atpravit yuborish. Do'stlar, ko'ryapsizlar, server avtorizatsiya, sayt ishlamayapti, deyapti. Balki bizda ishlamayotgandir. Sizlar ham agar kimdir shartnoma olgan bo'lsa, kommentariyaga yozingizlar. Men 3 soatdan beri urinib shartnoma ola olmayapman. Telefonlarda ham, kompyuterlarda ham urinib ko'rdim. OK tugmasini bosamiz, ya qaytadan yuboramiz. Mana buni almashtiramiz kodni. Obnovitga bosamiz, yangi kod beradi. Shuni terib ko'ramiz. Отправить. Va yana ishlamadi. Balki meni kompyuterim ishlamayotgandir, lekin bu yerda shartnoma olinyapti. Mana do'stlar, sotib olishga bosamiz, Cobaltni sotib olish. Mana oqiga qarasalaringiz, navbatda 38173ta deyapti. Men 3 soatdan beri harakat qilyapman. 3 soat oldingi navbatni hozir men sizlarga qo'yib ko'rsataman. 5-6 ta telefondan foydalanib ko'rdim. Lekin hech qaysida iloji bo'lmadi. Kimda telefon to'g'ri kelsa, hammanikidan kirib ko'rdim saytga. Kompyuterdan ham iloji bo'lmayapti, balki ayib bizlarning telefonda ham bo'lishi mumkin. Saytda ayib yo'q bo'lishi ham mumkin. Yana ham bilmadim. Balki mana do'stlar, hamma shartnoma olayapti, lekin men ola olmayapman. Balki ayib mendadir. Agar sizlar ham ololmagan bo'lsalaringiz, kommentariyaga yozib qoldiringizlar. Ololganlar ham men ololdim deb kommentariyaga yozib qoldirsa, yaxshi bo'lar edi, bir-birimizga yordam bersak. Bu yerda hozir narxi 146 million 757 ming so'm deyapti. Yetkazib berish vaqti deyapti 2024 yil 07 oy 31 sana, ya'ni 07 oy iyun 31 iyunga deyapti. Hozir navbatimiz 38173 ta do'stlar. Hozir yangilaymiz. Bu sekundiga oshib boryapti. Sekundiga, minutiga, adashmasam minutiga ancha qo'shilib boryapti. Har minutda necha kishi shartnoma olayapti. Kimlar shartnoma olayapti bilmadim, lekin men eplay olmayapman. Hamma telefonlardan, kompyuterdan urinib ko'rdim. Do'stlarim ham eplay olmadi. Ko'p kishi Cobaltga shartnoma kutib o'tiruvdik ochilishini. Hammamiz urinib ko'ryapmiz, lekin bo'lmayapti. Hozir yangilaymiz. Mana do'stlar, 38179ta bo'ldi. Baya nechta edi? Hozir yana bir yangilaymiz, qani.
80'te buldu ucu. Hala 5 sekund utmadı oradan. 38.180'te buldu şart normal. Hani yana bir yengiliyimiz. Hala bu AKG dostlar. Her bittası uzgarı yaptı bu yurda. 80 tali geçe turuptu hazırca. Ozgina vaxt kütüğümüz ve yengileş düğmesini basıyoruz. 80'te. Bana dostlar satı bağlışke basıyoruz. Lekin satı bağlı bulma yaptı. Yine bir urum görmemiz hazır. Dostlar kanalımızga abone bo'ling ve foydali ma'lumotlarga eng birinchilardan bo'lib xabardor bo'ling. Atprobit düğmesini basıp kuramız. Yok. Afsus ki işleme yaptı saytımız. Ya ki benim kompüterim işleme yaptı mı? Şimdi sayt işle yaptı çünkü sayt işletken sebebi nöbet aşıp bormakta. Kimler ola yaptı? Eğer kimler şartnama ola algen olsa komentariye yazınlar. Ola almagenlerim yazsın. Tak. Dostlar hareket kılayım sağlışke. Belki adamlar ko'p bo'layotgani uchun ololmayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun agar oramizda kim olgan bo'lsa aytsin. Yo'q. Do'stlar, men ololmayapman. Loji bo'lmayapti. Do'stlar, boshqa yerdan kirib ko'ramiz. Mana mavjud avtomobillar ko'p. Damas mashinasiga shartnoma olib ko'ramiz. Damas. Tak. Bu yerdan tanlaymiz o'zimizga keraklisini. Damas. Menga mana shu rangi yoqdi. Mana shuni sotib olmoqchiman. 96 million 932 ming so'm. Yetkazib berish 2024-yil. April, 30 April yaptı. Sattı bağlıştı bu sayımız. Atpravit. Yok dostlar bunu yaptı. Eğer kimde okşagen bulsa komentariyede yazınızlar. Qanday qilib olganlaringiz haqida ma'lumot bersalaringiz, video qilib tashlasalaringiz kanalga joylaymiz, balki boshqa yurtdoshlarimizga ham yordam berarsizlar. Bizda bo'lmayapti, lekin shartnoma oshib bormoqda olinish jarayoni. Mana ko'rdingizmi do'stlar, 93 bo'lgan 38.193. Hozir yangilaymiz. 96 bo'ldi mana 3 sekundda. Yana yangilasak mana shartnoma berilib boryapti. Hamma olyapti shartnomani. Endi hamma masum, men ololmayapman. Kimlardir olyapti, lekin o'sha kimlarligini bilmadim. Agar oramizda olganlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirayik. Mashinalarning narxini aytaman. Hozir sizlarga avtomobillarga kiramiz. Mana do'stlar, mashinalarning narxi Onix avtomobilimiz. 184 milyon 750 ming so'm deb yozib qo'ygan. Taxo, Cobalt hammasi bor, narxlari Damas hozir mavjud bular. Agar ololsak shartnoma mavjud avtomobillarga bossak mana shular chiqadi. Kanalimizga obuna bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan eng birinchi xabardor bo'ling. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Do'stlar, biz harakat qilib ko'ramiz, telefonni o'chirib. Agar ololsam sizlarga xabar beraman. Sizlar ham olganlaringiz bo'lsa, kommentariyada javoblaringizni kutaman.